u yana yani Robert Appendi retorik oxirida retorik savol qo'yib mundaq dedi. Urush qo'zg'ashqi bizning ittifoqdoshlarimiz tayyorlik qildimi yo'q? Bizning xalqimiz, ya'ni Amerika xalqi qo'shilamdi yo'q? Sumi Teller mundaq hisobladi. Koreyada Chinhuatagi kim kirsin, Amerikaning Chaushanga tashabbuskorlik bilan zarb berishini qo'llamaydi. Bo'libmi Koreyada liberalistlar hokimiyat chiqadigan bo'lsa, Koreyada hozir nayt zo'r ko'lamlik siyosiy davolg'ish bo'lyapti. Bo'libmi Koreyada liberalistlar hokimiyat chiqadigan bo'lsa, kim kirsin Chinhuatagi? Chinhuatagi degani Tiananmen degan Jongnanhai degandek bir gap ekan Koreyaning. Bu yerga kim kirsin, bu Amerika Qo'shma Shtatlarini Chaushanga zarb berishda qo'llamaydi deydi. Koreyada hozir nayt zo'r ko'lamlik siyosiy davolg'ish bo'lyapti. Chinhuatagi kirdigan kishi Amerika bilan qadamni teng elib, maslasha oladigan konservativlar bo'lmasdan balki Beijing press Koreya bilan Chaushanni birlashtirishni tashabbus qiladigan liberalistlar bo'lishcha. Ya'ni Beijing press liberalistlar bu qatim Koreyada hokimiyat beshig'i kelib qolishcha. Uni qanday qilamiz? Amerikaning Jungoda turgan sobiq elchisi xalqaro yordam berish komitetining navbatdagi vakillik huquq komitetining rahbari va kishilik huquq komitetining rahbari Winston Lord hatto Lestonbot Robertning loyihasiga qo'shilmadi. U nomli siyosiy hokimiyatni o'zgartmaydigan, amaliyotda siyosiy hokimiyatni o'zgartiradigan bir loyihani o'tirib qo'ydi. Chaushanni imborga qilish. Xuddi Iranni imborga qilgandek. Imborga qilish, tashqi privat yo'llarni darhol kesib tashlash. Jungoning manfaatini ziyonga uchratish. Nayt zo'r miqdorda Chaushanning ichki qismiga uchur yo'llash. Qo'shimcha internet bilan tirishchanlik shug'ullanish tirishchanligini ko'rsatish. Mudofiyani kuchaytirish. Raketa sistemasini kuchaytirish Amerikaning. Xizmatni atroflik elib berish. Chaushanning diqqatini tartibli qammay, navbati Jungoning ham diqqatini tartish. Chunki Jungoning manfaati haqiqatan ziyonga uchraydi. Winston Lord mundaq hisobladi. Mundaq qilishning 3 xil natijasi bor. Birinchi, ularning xizmat turlarini parallel holatga tushirib qo'yg'ili bo'ladi. Ikkinchi, shuning uchun ular bizning umidimiz bo'yicha suhbat ustiga keladi. Uchinchi, balki Chaushanda siyosiy hokimiyat o'zgardi. Hech bo'lmaganda hokimiyat o'zgarishining ehtimolligi kuchaydi. Men bu yo'lni birdan-bir yo'l deb hisoblayman. Bu orqali masalani hal qilib qolmay, kishilik huquq masalasini hal qila olamiz deydi. Amerika Qo'shma Shtatlarining Jungoda turgan sobiq bosh elchisi Lord. Oxirqi loyiha Koreya yetakchiligida yerim orolni birlikka keltirish. Koreyaga Chaushanni qo'shib berish yoki Chaushanni Koreya bilan birlashtirish, Koreya yetakchi o'rinda turish. Sovetlar mundaq ko'rsatdi. Chaushanda xalqni harakatlantirgan uchurlarni zo'r miqdorda yo'llash. Sarxilla qatlamiga navbatdagi siyosat muqimlik qilib bormaydi. Bu siyosat navbatdagi siyosat tahammi zo'r davolg'ish elib keladi deb aytib berish. Omunda ko'rsat. Kim Jong Unga shinishning foydasi yo'q. Yoki besim ishiltishning foydasi yo'q. Kim Jong Un rahbarligida Chaushan yadrosizlashmaydi. Yadro qurollardan Kim Jong Un hargiz voz kechmaydi. Kishilik huquqmi yaxshilanmaydi. U aloq qilguvchi quroldan foydalanib, xalqaro aeroportda o'zining aksini o'ltirgan odam. Agar Chaushanda siyosiy hokimiyat o'zgarsa, qandoq ahvol yuz berdi? Sumi Teller mundaq hisobladi. Birinchi darajali xiris qilg'uchi zo'r ko'lamli qirg'ichi qurollar. Undan keyin insonparvarlik ko'rsisi. Musofirlar to'lqini qatorliqlar. Lekin oxirida mo'sha xirislarni o'tib, Koreya orlini birlikka keltirgili bo'ladi.
En ahırda men şundak hesaplayman ki, uzun müddetlik layihe Koreya'da rehberlikni, Koreya yarım aralığını, Koreya rehberliği de Koreya yarım aralığını birlik keltiriş. Yak bunda qaytqan Çavşenni Koreya qoşup biriş. Әмде бұ қабарлаг езілған инкасланың бір қанчы парысысы қабар тапайды, өрметлік өтендішім. Намсыз инкас бірінші. Американың әқиқи мұтхәсілері әмді отырғы чықыпты. Дүния үміт білен толды. Лиан Сиан қалымасыда өзік сөз тәкірланған әліқе. Қызыл пачак мұтқасыстарының сөздері көзіміздің юқалсын. Бұйәдігі Лия дегені Америка Авазы радиосының мұхбері, яны бірі Сиян дегені Америка Авазы радиосының мұхбері. Оның қалымасыды көп текрарланған қызыл пачакларының көз қараштыры көзіміздің юқалсын. Намсыз инкас ішкенші. Джунгу Американы бір қанчы ел ақмақ қылды. Amerikalıqla əmdila çünüşki başladı. Çünüş çönməsdikdən köp yaxşı. Namsız inkas üçüncü. Üzünün xəlqin azablavatqan mustabit siyasi hakimiyyət bilən Amerika Qoşmiştatlarının normal münasibət oranı tişini təsavar qılqılıb olmaydı. Sual belgisinin üç. Sonra baqaylı ki silə hazır cüngu bilən qandaq münasibət qılıb atısla. Yani bu Amerika koyulgan sual. Namsız inkas 4. Çavşendi siyasi hakimiyyetini özgertiş layihesi intayin yakşı layihye. Hem ehmiyetlik sınav bekiştir. Namsız inkas 5. Sen cungu kara. Çavşendin kim kömür eksport kılıçını bir neçkün tohtattı. Çavşendin kömür tuşuş parhutu yani cungu yitip geldi. Әгер сән жүнгуының әр қандақ вәдісіге ішіндіған болсаң, сән амыни алақ бұлысын. Зор аварчылық ұшырайсын. Неміш қымыста біз Чаушен Америкаға мұшы дәрдеді қырес қылалайды. Чөнкі мұстабит жүнгу өлен мұстабит Чаушен чигіралыныдыған ялу-жан дәриясыда мәхпи мади бұйымланы Toşuyduğun yol var. Devamını anlayın, hürmetli vatandaşım.